Assalomu alaykum, qadrdonlar, yaxshimisizlar, salomatmisizlar? Bugungi videomiz, xudo xohlasa, so'ri, karavot, tapchan narxlari bo'ladi. Hamma joyda har xil aytiladi, jigarlar. Xudo xohlasa, mana ko'rib turganlaringdek, sifati zo'r, inshaalloh garantiya beramiz. Har bitta temir so'rimizga 5 yil garantiyasi bor. Lazerli fasonda bo'lgan, o'rtasida lazerligi, qalinligi, полный aylanamachasi, ya'ni lazerda qalinligi 1,3 плюсовой bo'ladi. Xudo xohlasa, buni hammasini lazerda chiqarganmiz, inshaalloh. Undan tashqari, bu tomondagi сварка lari ham bilinmaydigan darajada bo'lgan, sababi charxlangan, germetika qilingan bo'ladi, ichiga umuman suv o'tmaydi. Profil 8 ga 6 bo'lgan, стенка si 1,7lik bo'lgan, darvozaga ham 1,7lik, 1,8lik ishlatishadi. Xudo xohlasa, 15 yil, 20 yil, 25 yil indamay ishlatasizlar. Sababi buni har 2 yilda, bir yilda laklab turish degan narsa yo'q. U laklaydigan narsa u faqat yog'ochda bo'ladi. Bunda краска ga zavodni o'zi 10 yil garantiya beradi. Biz mehnatimizga 5 yil garantiya beramiz, jigarlar. Xudo xohlasa, 5 yilni ichida agar sinib, bir joy bir narsa bo'ladigan bo'lsa, xudo xohlasa, pullaringni qaytib beramiz, inshaalloh. Bunaqa xijolatgarchilik bo'lmaydi. Ho'p, размер i ochiq tomoni 2,5 metr, yopiq tomoni 3 metrlik, 12 ta odam bemalol sig'adi. O'rtasiga xontaxta qo'yadigan bo'lsalaring, aylanamachasiga odam bemalol o'tiradigandan bo'ladi. Endi o'rtasiga bu joyga yomg'ir bo'lganligi uchun, taxtalariga ziyon yetmasligi uchun salafanlar yopib qo'yganmiz. Саморез da qatirilgan bo'ladi. Yog'ochlari ham ishib ketmaydi yoki eshilib, oralari зазор bo'lib ketmaydi. Сосна tashalgan bo'ladi. Лага lariga keladigan bo'lsak, лага larni ham, jigarlar, mana ko'rib turganlaringdek, mana лага lari ham baquvvat profillar qo'yganmiz. Xudo xohlasa, zanglamaydi, hech narsa bo'lmaydi. Narxi hozirda 4 800 000 so'm. Vodiyga, Toshkentga доставка si bepul, butunligicha boradi, jigarlar, butunligicha boradi. Xudo xohlasa, bemalol telefon qilinglar. G'ildiragi ham bor komplekt ichida, g'ildirak ham bepul bo'ladi, inshaalloh. To'rtovsi tormozli bo'ladi, bir joyga olib, joyini almashtirish ham oson bo'ladi, ya'ni to'rtovsida ham tormozli bo'ladi. Ma'qul kelgan bo'lsa, aloqaga chiqishlaring mumkin, jigarlar. Lekin bittadan layk bosib, qizartirib qo'yasizlar. Hammalarga rahmat.